Agar meni tinch qo'ymasang, seni o'ldiraman. Uzr so'rayman, Geniya. Agarda imkonim bo'lganda edi, hammasini o'zgartirgan bo'lardim. Xavotir olma. Biror narsa qilaman. Seni katta akang hozir nimadir qiladi. Sen menga hech ham o'g'irlik qilmagansan. Bir marta ham. O'lma. Meni oldin o'lishga qanday jur'at etding? Meni himoya qilganingiz uchun rahmat. Men seni bir marta ham himoya qilmadim. Ey Xudoyim, janobsan. Xudoyim, iltimos qilaman. Iltimos, iltimos. Meni ukam olib qo'yma. Iltimos.